5-mayga свеж поступление. Такой g'uncha hali, katta galalari, пион розовый si, бессмерть guli, пион розовый спрей, jumiliyati gul, 60 santimetrligi. И mana bu qizil подголан atirgullar, jumiliya подголан, qaymoq suyda atirgul, jumiliya, bombastik пион и red пион, sizga yaxshi ko'rgan matiola, giksofila, sap-sariq пион lar, pushti спрей, yana пион, oq atirgul, jumiliya oq, pushti atirgul, qizil atirgul подголан, sariq шампанский atirgullar kelgan. Vitrinalarimizni ko'rib olinglar, вообще to'la turibdi. Такой ромашка, qaymoq suvi atirgul, ромашка sap-sarig'i, oqi, xrizantema ko'ki, черный atirgul tiniqlar, 90 santimetr, 1 metr 20 santimetr. Kallasini qaranglar, qanaqa tiniq bular. Mana bu ромашка. Bunaqa ромашка kelgan. Bular bor. Ромашка вообще katta объем da kelgan. Jumiliya, jumiliya, alfa atirgul, sariq, qizil atirgul.